Assalomu alaykum. Sizlar bilan yana ko'rishib turganimizdan men shaxsan o'zim juda ham xursandman. Nimaga deysizlarmi? Yana dars o'tyapmiz edi. Xo'p. Bolalar, bugungi darsimiz ingliz tilidagi sanaladigan va sanalmaydigan otlarga bag'ishlanadi. O'zbek tilida ham ba'zi bir otlarni tanaymiz, ba'zi bir otlarni nima? Sanamaymiz. Xo'p, demak bugungi darsimiz shu mavzuga bag'ishlanadi. Okay. Do'stlarim, yo'llar bilan ko'rib tursizlar, sanaladigan va sanalmaydigan otlarga misollar berib qo'yganman. Sanaladigan otlar sodda qilib aytadigan bo'lsak, juda ko'p holatlarda bitta qo'shimchasini oladi. Ya'ni ularning maqsadi bo'ladi, sanasi bo'ladi. Tushunarli? Masalan, qalam yozib qo'ydim, 5 ta qalam, 5 pencils. 5 ta qalam 5 pencils. 1, 2, 3, 4, 5. Sana soru bo'ladi. Mashinani sanalaymizmi? A car. 5 cars soru bo'ladi. 5 ta mashina. Shaharni sanasa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Nimaga bo'lmasa kerak? Sanaymiz shahardan. To'g'rimi shaharlar? 1, 2, 3, 4, 5 ta shahar. Misol uchun, hozirgi kunda dunyoning 5 ta shahri juda ham tez sur'atlar bilan rivojlanmoqda desa nima bo'ladi? A problem, muammo sanasi bo'ladimi? Nima bo'lmasa kerak, ko'zga ko'rinmaydi, ko'rinishi ham mumkin. Lekin sanasi bo'ladi. 3 ta muammo, 4 ta muammo, 5 ta muammo, 2 ta jiddiy muammo chiqib qoldi desa bo'ladi deb. Keyingisi, a swallow. Hammamizga mashhur qush, juda ham yaxshi ko'ramiz. Qaldirg'och. Qaldirg'och, a swallow, a swallow. Nima? Qaldirg'ochlar ham nima? Sanasak bo'lar ekan. Undan keyingisi a child, bola. Ikkita bola ja sho'xli, sho'x ekan, to'poloq tushadi, tushib bo'ladi. Demak, quyidagi otlarni sanasak bo'ladi, ya'ni ta qo'shimchasini qo'shadigan, ya'ni sanasak qo'shimchasini qo'shadigan otlar sanasak bo'ladi. Ingliz tilida odatda sanaladigan otlarga s ham qo'shiladi, ya'ni bu nima degani desa, lar qo'shimchasini oladi. Mashina, mashinalar. Shahar, shaharlar. Muammo, muammolar. Qaldirg'och, qaldirg'ochlar. Bola, bolalar. Tushunarli? Endi sanalmaydigan otlar ham bor ekan. Qiziq-qiziq qoidalar. Xo'p, ingliz tilida sanalmaydigan otlarga ta qo'shib bo'lar ekanmi? Qani o'zingizlar aytinglarchi. 5 ta qor desa bo'ladimi? Ko'chaga chiqib 5 ta qor o'ynadim. Kecha bolalarimdan 20 ta qor o'ynadim. Desa bo'ladimi? Bo'lmaydi. Xo'p, demak, ingliz tilida 5 snows desa bo'lmasa ekan. Sanaladigan, sanalmaydigan otlarga ta qo'shimchasini qo'shib bo'lmasa ekan o'rtoqlar. Shu joyi esda qoldimi? Qoidamiz esda qoldimi? Yana qaytaramiz. Hali ham misollar jarayonini qaytaramiz. Ya'ni ta sanasi bo'lmaydigan otlar sanalmaydigan otlar deyiladi. Suv sanaladimi? Qanaqasiga sanaladi? Umuman sanalmaydi. Misol uchun, ke 4 ta suv ichamiz deymiz ko'rtog'izga, to'g'rimi? Chanqab ketdi, ke 5 ta suv ichamiz. 5 stakan, 5 ta piyola tez bo'ladi, lekin suvni o'ziga ishlatib bo'lmaydi. Tushunarli? Mana biz hozir 5 ta mashina desa bo'ladi, lekin 5 ta suv deb bo'lmaydi. 5 bunga bir yana bir narsa qo'shish kerak. 5 ta stakan, 5 ta misol uchun 5 chelak suv tashidik va hokazo. Choy sanasi bo'ladimi, sanasi bo'lmaydimi? Bo'lmaydi albatta. Qum sanasi bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladi. Anasiga bo'ladi. Xo'p, bozorga bordingiz. Menga 5 ta qum beringizmi? 5 dona qum. Bozorchi qochib ketib qoladi buni qilsangiz. Xo'p, 5 dona qum bo'lmaydi, 5 qop qum bo'lishi mumkin. Unga ham biron bir narsa qo'shayotganmiz. Qum shunga o'xshagan narsa sanalmaydi. Yana nima o'xshaydi qumga? Shakar o'xshaydi, guruch o'xshaydi, murch o'xshaydi, don o'xshaydi, jo'xor o'xshaydi, va hokazo, va hokazo, va hokazo, va hokazo. Demak, o'zingizlar shundan chiqarib olasizlar, tushunib olasizlar. Qor, yomg'ir,
Buraya sanalmaydı, etib o'tdik ve pul, money. Pul sanaladı. Hani menge sana verilmiş pulli? 1, 2, 3, 4, 5. Yok. Pulli uzunu hesabı var. Pulli uzunu kıymeti var. Pul, misal için uzunu kıymeti bileti. Misal için etelim. Menge 5 son verin. Menge 1000 son verin disli. Menge 5 de pul verin demiş ki sana var mıydı? Tadır. Çünerli ya. Hop. Hadi menge bugün 3 de pul verip durun demiyemiz ki. İyi. Ama da olsa sen. Başkaça turib qoldingmi bugun? Tushunmayapman seni. Ha, bunaqa deb bo'lmaydi, to'g'rimi bormi? Xo'p. Demak, kecha men ishxonamdan 30 ta pul oldim. Nima? 30 ta pul? O'zbekcha gapiryapsizmi? Tushunmay qoladi, to'g'rimi? 30 ta pul degan narsa yo'q. 300 so'm pul oldim. Yoki de 30 ming so'm pul oldim, tez bo'ladi. O'zini qiymati bilan aytiladi. To'g'rimi o'rtoqlar? Demak, pul ham shu nuqtai nazardan sanalmas ekan. Hop. Endi tushunmoqdiki, sanaladigan otligi taqossi bo'ladi, lar desa bo'ladi, sanalmaydigan otligi tani qo'sh bo'lmaydi va ba'zi holatlarda o'sha lar ham deb bo'lmaydi. Demak, quyida hozir misollarni ko'rib chiqamiz, misollarda ishlashni o'tamiz. Hop, charchama deylami? Yo'q, yo'q, yo'q. Nimaga charchaganmiz? Endi darsni boshladik. Hop, demak, sanaladigan otlar asosan quyidagi so'zlar bilan, qo'shimchalar bilan kelishi mumkin ekan. Misol uchun e. No, naqatdiki. Misol uchun eka desa bo'ladi, to'g'rimi? Misol beramiz. I have got a car. Mana mening mashinam bor. I have got a car. Tushunarli? Endi ko'plik deb bersa bo'ladimi? Nima bo'lmasa ekan. He washed. Nima dedik? He washed. U yuvdi. Two cars. U ikkita mashina yuvdi. Demak, mana non artikl bilan ishlatyapmiz. Ko'plik bilan ham ishlatyapmiz. Tushunarli? I have got a car. Bitta mashinam bor. I washed two cars. Ikkita mashina yuvdim. Z bilan ishlatsa bo'ladimi? Aniq artikl bilan. Misol uchun bo'ladi. Nega bo'lmasa ham. City. Aytaylik, I like the city. I like the city. Endi ma'lum bir shahar to'g'risida gapirayotgan bo'lsa, I like the city, ya'ni menga bu shahar yoqadi degani. I like the city. Tushunarli? Endi he doesn't live in the city. Bu shaharda yashamaydi. He doesn't live in the city. Endi ma'lum bir bizga gapirayotgan shahar bo'ladigan bo'lsa, o'shanda the qo'ysa bo'ladi. He doesn't live in the city. Demak, z sanaladigan otlar z bilan ham ishlatilar ekan. Aniq artikl. Tushunarli? Endi sanoq, ya'ni sonlar bilan ishlatiladimi, ishlatilmaydimi? Albatta, shular ishlatilsin deb boshqa nima ishlatiladi? Ho, ho, ho. Ho. Aytaylik, he got u oldi 5 boshqa misol bera qoling. Mana bitta misollar beryotdik-ku. Demak, boshqa misol berganimiz maqsadga muvofiq bo'lsa kerak menimcha. Problem deydi. He has got unda bor ekan nima? He has got 5 problems. He has got 5 problems. Ya'ni unda 5 ta muammo bor. He has got 5 problems. Voy, bu shuncha muammoni qattiq orttirib oldi bu bola. Hop, endi
A problem desem bo'lar ekan, demak 5 problems, 10 problems va hokazo ishlatsak bo'lar edi. Aytaylik, I solve it. Men hal qildim, yechdim, javob topdim degani. I solve it 5 problems. I solved 5 problems yesterday. Kecha 5ta muammoni nima qildim? Hal qildim. I solved 5 problems yesterday. Ha, tushunarli, a problem problems. Endi sum degani ba'zi yoki da bir nechta degani sanaladigan otlar bilan shu so'zimizni ham ishlatiladi sum. Aytaylik we are getting biz olyapmiz some books. We are getting some books. Biz bir nechta kitob olyapmiz. We are getting some books. He saw sino o'tgan zamon. So noto'g'ri fe'l. He saw some students. U bir nechta talabalarni ko'rdi. He saw some students. Demak, somdan keyin odatda bir nechta bo'lgandan keyin ko'plik kelish kerak. We are getting some books. Bir nechta kitob olyapmiz. He saw some students. U bir nechta talabalarni ko'rdi. Demak, ko'rib turganingizdek, sanaladigan otlar bilan noaniq artiklni ishlatsa bo'ladi. Sanaladigan otlar bilan aniq artiklni ishlatsa bo'ladi. Sanaladigan otlar bilan sonlarni ishlatsa bo'ladi. Bo'ladi. Sanaladigan otlar bilan sam degan so'zimizda bir nechta so'z ishlatsa yana bir marta bo'ladi. Misollarni o'qib chiqamiz. I have got a car. He washed two cars. I like the city. He doesn't live in the city. He has got 5 problems. I solved 5 problems. We are getting some books. He saw some students. Okay. Tushunarli, o'rtoqlar. Mana mana shu joyi. Bu sanaladigan otlar edi. Endi xuddi shular sanalmaydigan otlar bilan keladimi, kelmaydimi? Xo'p. Bu savolimizga javob berishdan oldin yo mashq qilishimiz kerak bo'ladi. Yo'kida nima? Bye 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 bye. Esimizda bormi? Nima edi u? Nima kerak bo'lsa. Bye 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 bye. Yana bitta chuvoriga tiqilib qolgandek bo'ldi. Bye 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 bye. Naqadar ajoyib. Miya hujayralari ochilib, yana yangi dars o'qitishga qayerdandir kuchlar, energiya kelmoqda. Bolalar, qalay bo'ldimi? O'tamizmi ikkinchi qismini? Hop, albatta o'tamiz. O'ta qoling. O'tbera qoling shu qoidani. Tez-tez o'rgangimiz kelyapti. Sizlarga qo'yil, ketdi bo'lmasa. Sizlar o'tbering deyman. Nimaga o'tmasak ekanman? O'tamiz deb. Demak, sanalmaydigan otlar. A, the, five, misol uchun sonlar va san bilan keladimi, kelmaydimi? Hozir ko'rib chiqamiz. Birinchisi sanalmaydigan otlar A bilan Q kelmas ekan. Misol uchun aytdik-ku, suvni sana bo'lmaydi. A degani bitta degani. Bitta suvni bo'lmaydi. Misol uchun I have got a water deb bo'lmasa qanday o'rtoqlar? A water emas, I have got water desa bo'ladi. I've got water. Hech narsa qo'ymasdan A emas, I've got water desa bo'ladi. O'shanda haligi menda suv bor degani bo'ladi. Yoki suvni biron bir idish bilan boshqa bilan ishlatadigan bo'lsak, unda e ni ishlatsa bo'ladi. Masal uchun menda bir piyola suv bor, suv bo'ladi. Tushunarli? Unda ham
E suge emas piyolaga nisbatan ishlatiladi. Misol uchun aytaylik, I have got a cup. Piyola bor ekan menda va uni nimasi bor ekan? Suvi bor ekan. Voy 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 voy. I have got a cup of water. Ya'ni waterni mana ko'rib turibsizlar, e bilan ham boshqa s bilan ham ishlatmaymiz. E'ni cupga nisbatan ishlatamiz. O'shanda bir piyola suv. A cup, bir piyola suv. Obni nimaga ishlatyapsiz? Qoidasi inglizdan. A cup water desa xato bo'lib qolar ekan. Shunaqa holatlarda a cup of water. Tushunali? I have got a cup of water bo'ldi. Kingsa sanalib niyatlarni the mana ishlatib bo'ladimi bo'lmaydimi? Xo'p, bo'ladi. Shu o'rinda bo'ladi. Aytaylik, suvga nisbatan. I am drinking. Men ichyapman. Misol uchun the tea suv bo'lar ekan. Aniqroq ekinni the-ni sanal millionlar bilan shart suv bo'lar ekan. Aniq bitta choy ichyapman. I am drinking the tea. Mana siz olib kelgan choyni ichyapman. Bitta choy sanog'i yo'q. Choyni o'zi haqida gapirilmoqda. Tushunali? Misol uchun men qumni o'ynadim desa, ma'lum bitta qumda. Bitta sanamayapmiz. Aniqlik. Bu the aniqlik noaniqlik bo'lganligi uchun ishlatsak bo'lar ekan. Bu sanoq uchun emas chunki. I am drinking the tea. Men choyni ichyapman. Ma'lum bir siz olib kelgan aniq bir choyni. Tushunali? Endi he played. U o'ynadi. Misol uchun yomg'ir ostida deilgan bo'lsa, he played under the rain. Mana yomg'ir ham sanalmas edi, lekin yomg'ir ostida ma'lum bir kunga, o'sha kunga yomg'ir ostida o'ynadi. He played under the rain. Demak, shunaqa holatlarda bo'lar ekan aniq artikli ishlatsa. Sanalmaydigan otlar bilan sanoq sonlar ishlatsa bo'ladimi bo'lmaydimi? O'zingiz aytinglar. Shuncha qoidalarni o'tdik-ku. Tik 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 tik. Men kutib turibman sizlarni orqaga. Nima bo'ldi? To'ppa-to'g'ri bo'lmaydi. Chunki aytdi 5 ta suv, 5 ta choy, 5 ta qor, 5 ta qum desa bo'lmas ekan-da. 5 ishlatib bo'lmaydi. Misol uchun we bayotgan zamoni bought bo'ladi. We bought, biz sotib oldik. We bought, biz sotib oldik. 5 cent. Yoki da 5 cents desa bo'lmas ekan, 5 ta qum. We bought 5 ta ham ishlatib bo'lmaydi, s ham ishlatib bo'lmaydi. We bought cent desa bo'ladi, lekin bu ham kam ishlatiladi. We bought cent. Biz qum sotib oldik. We bought them. Yoki da qumni misol uchun qopim bilan yo paketi bilan yo bir idishda desa bo'lar ekan, shunaqa holatlarda ishlatsak bo'ladi. We bought, biz sotib oldik. Misol uchun 5 bags. 5 ta qop. 5 bags kichkina endi. We bought 5 bags of nima? Sand. Mana ko'ryapsizlar. Xuddi suvga o'xshab, sen ham demak sanoq son ham olmayapti, a ham olmayapti, hechnasi s ham olmayapti. Demak 5 ta qopga qo'shyapmiz-ku, lekin otni o'ziga sanalmaydigan otga qo'shmayapmiz. We bought, biz sotib oldik. Biz sotib oldik 5 qop qum ekan. 5 bags of sand. Tushunali? Endi. Sanalmaydigan otlar bilan sanni ishlatsak bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladimi, bo'lmaydimi? Nima deb o'ylaysizlar? San bir nechta? Xo'p, sanning ikkita ma'nosi bor. Bo'ladi. Mana bu o'rinda san bir nechta degani
ma'noni kelayotgan bo'lsa, bu o'rinda sen ozgina degan ma'noda kelyapti. Ana o'shaning uchun bo'ladi. Tushunarli? Sanma demak, sanaladigan otlar bilan ham, sanalmaydigan otlar bilan ham ishlatsa nima qilar ekan? Bo'ladi. Misol beraymi? Albatta. Etilu they drink some coffee in the morning. Ben yani yazmayayım mı? Ular içerken de mi? Ozgina kahve. They drink some coffee. Ular ozgina kahve içiyordu. Demek bolar ekan. Sanma sanal midiyotlar bilan ishlatsa bo'ladi va ko'rib turibsizlar, esla ham qo'shilmayapti. Lar qo'shimchalari umuman qo'shilmayapti. Yo aytilur ay. Misol uchun pulga nisbatan I got some money. I got some money. Men ozgina pul oldim bo'lar ekan. Tushunarli? Hop. Demek, sanalmaydigan otlar bilan ko'rib turibsizlar, quyidagi narsalarni ishlatsak bo'ladi, ba'zilarini ishlata olmaymiz, yo ishlatsak ham emlazan ishlatilgan bo'lsa ham, ma'lum bir so'zlar yordamida, ularni yordamida, vositasida, ularni yordami bilan ishlatsak bo'lar ekan. Demak, misollarni ko'rib chiqamiz. I have got water. Menda suv bor. I have got a cup of water. Shu joyiga e'tibor beringlar o'rtoqlar mana. Shu so'zni hisobiga misol uchun sanasak bo'ladi, lekin bu yerda biz piyolani sanaymiz. I have got a cup of water. Tushunarli? Xo'p, keyingisi. I am drinking the tea. Aniq tushib bo'ladi. Men choyni ichyapman. He played under the rain. U yomg'ir ostida o'ynadi. We bought sand. Biz qum sotib oldik. 5ta 10ta emas. We bought 5 bags of sand. Mana shu joyini e'tibor berasiz, shuni qo'shsak bo'lar ekan. Mana. We bought 5 bags of sand. Biz 5 qop qum sotib oldik. They drink some coffee in the morning. Ular ertalab nima ichadi? Ozgina qahva. I got some money. Men oldim ozgina pul. I got some money. Demak, shu sanaladigan va sanalmaydigan otlarimiz edi. Xo'p. Qisqacha shu qoida, bundan boshqa yana qoidalar ham bor. Men sizlarga iloji boricha soddaroq tushuntirishga harakat qildim. Qalay bolalar, qiyin emasmi? Umuman qiyin emas. Oppa, oson, soppa, sodda qoida. Demak, xuddi shu tartibda yodda saqlashga harakat qilinglar. Chiqib-chiqib rasmga olib olinglar mana shu joyni. Bu yo tarafini ham chiqib-chiqib rasmga olib olinglar. Xo'p, shu ko'p ishlatiladi. Endi bitta qo'shimcha qilib qo'ymoqchiman. Sanalmaydigan otlar bilan a piece of degan so'z ko'proq ishlatiladi. Ozgina degan ma'noda ishlatiladi. Misol uchun a piece of sand ozgina qum a piece of endi hammasiga emas, ba'zilariga. U misol uchun sariyog' sanalmaydi, to'g'rimi? Sariyog' ingliz tilida go'sht, oziq-ovqat mahsulotlari juda ko'pi sanalmaydi. Hattoki non ham sanalmaydi ingliz tilida. Voy, qanaqa bu inglizlar? G'alati, nonni ham sanamaydi, tavba qildim. Xo'p, demak, a piece of non bread bo'ladi. A piece of bread degani shu bitta non degani. Men bitta non sotib oldim desa, I bought a piece of bread bo'lar ekan. Tushunarli? Bread isti bo'lmaydi, ko'pli shaklda ishlatib bo'lmas ekan. Hop, yoki de ikkita non desangiz nima bo'ladi desa, men buni o'zgartirasiz. Two pieces ikki bo'lakka o'xshaganroq endi shunaqa ishlatiladi. Two pieces of bread. Lekin nonni o'ziga s ham qo'shilmaydi, a ham qo'shilmaydi. Two pieces of bread. Ikkita non degani bo'lar ekan. A piece of bread.
bitta non, 2 pieces of bread, 2 non. Umuman ishlatadigan bo'lsangiz, menga non yoqadi degan bo'lsangiz, bread do'zini ishlatasiz. I like bread. Menga non yoqadi. Hop, mana shu qoidacha menimcha bugungi bo'ladi. Sizlarga har doimgidan ham ko'proq kuch-quvvat, nima deydi? Ilmiylarga baraka so'rab qolamiz. Qoidani yaxshilab takrorlaylar va kelasi darslargacha xayr deb qolaman. Bo'pti bolalar.